Bu yoqda esa mana 27 ta Chorva City. Qayerda? Qayerda borib tomosha qilish kerak? YouTube. Saroylar garsida borish kerakmi? Ha, Qayerda? Toshkentda. Toshkent qaysidir? Buni 6 million 200 qilyapmiz, bermayapti. Dehqon afkar aka. 6 million 200 ha? Hozir tashlagan. Qo'y go'shtmi, mol go'shtmi? Yo, erkasi? Mana nasllik qo'chqorlar bo'lsa, o'sha akaga nomeriga bog'lanasiz. 61 bermayapsiz. Nechiga berasiz? Ular endi 63 64 qilsa beramiz. Nechalik? Chorva City, assalomu alaykum. Nechi puldan ekan, tog'a? 12dan deyapmiz. 12 dan 1 million 300 dan hammasi. Do'stlar, 36 ta deyishdi. Kami bor. Bozor nechi so'rayapti? 26 dan bozor bir joyga 3,5 dan so'rayapti. O'zi qo'chqorlar bular, shakka chiqib tish buzyapti aka. Ha, endi tish buzyapti. Qo'chqor. Qo'zimi bu hali? Hali. Qayerdan sizniki? O'zbekistonga. Qashqadaryo. Yagi. Dehqonchilikmi? Qayerda qo'yi? Bosqit. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek. Bugun haftani chorshanba kuni Qashqadaryo Chiroqchi mol bozoridamiz. Qo'y, qo'zi, qo'chqor hammasini narx-navosini bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz do'stlar. Video boshidan bir dona laykni bosib qo'yasizlar. Kanalga esa obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Chiroyli chiroyli videolarni qilishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha albatta. Layklarni ayamasdan bosaverasizlar. Biz bismillahni aytib syomkamizni boshlaymiz. Bo'lmasa sizlarni ko'p kuttirmaymiz, boshladik. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan aka? Yaxshimiz? 28 dan deyapmiz aka. 28 dan. Bozor nechi so'rayapti? Bozor bir joyda 23 dan so'rayapti. Bir joyga 23 dan. Hammasi qo'chqormi? Bitta urg'och. Bitta urg'och, ha? Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Yo, olib sotar. Dehqon. Dehqon, ha? Qayerda qo'ylari? Qamashiniki. Qamashi. Qamashini qo'ylari ekan. Ha. Dehqonchilik ekan. Nechta bor? Bormi, izi ko'pmi? Ha, izi bor, ha. Nomer aytib qo'ying, izi ko'p bo'lsa. 803 68 86. Mana, do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa, bog'lanasizlar. Davom etamiz. Nechi puldan ekan? 3 milliondan deyman aka bir joyda. 3 milliondan bir joyga. Hammasi qo'chqormi? Qo'chqor, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Qayerda qo'yiladi? Dehqonobodga. Dehqonobod qo'chqorlari. Do'stlar, izi ko'pmi? Izi ko'p aka. Nomeringizni berib qo'ying. 94 94 333 333 86 22. 86 22. 24 soat onlayn. Ana 24 soat onlaynman deyapti. Telefonni urasizlar. Dehqonobod kelaverasizlar. Kichkinalar nechi pul aka? Nechi pul aka? 1 million 300 dan hammasi. Bozor nechi so'rayapti? 11,5 dan bermayapsiz, a? Oho. Poyezd qayerda? Bu irg'ochimi? Urg'ochi erkak aralash 13 dan deyapmiz. Irg'ochi erkak aralash ekan. 13 dan. 1 million 300 dan. 1 million 100 dan bozor so'ragan, berishmagan. Bu yoqda esa mana taxlab qo'yibdi. Xohlagancha. Sizdanmi? Nechi puldan aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bular 6 28 dan deyapmiz. 6 ming qanchadan? 6 28 dan. 2 million 800 dan, ha? Qo'chqor, irg'ochi. Urg'ochisi bor. 3 ta irg'ochisi bor. Qolgani qo'chqor. 30. Bozor nechi so'rayapti? Bozor 26 yarim so'rayapti. 26,5 dan so'rayapti, bermayapsiz. Nechidan berib yuborasiz? 27 dan bo'lsa uzilib ketsa sotamiz. 27 dan bo'lsa sotasiz. Bozor narx-navo qanday o'zi? Pasaygan. Pasaygan. Do'stlar, 36 ta deyishdi. Adashmasam mana. Har xilidan bor. Shoxli, shoxsiz. Qayerda qo'ylari? Dehqonobod. O'tib olsak. Telefon nomeringizni berib qo'ying. 94lik 94 446 Aha. 0096. 0096 o'rtoqlar, Dehqonobod. Aloqaga chiqasizlar, akamiz mana sizlarga bemalol qo'y qo'zidan qilib beraveradi. Nechi puldan? 3 milliondan a? Kami bor. Bozor nechi so'rayapti? 26 dan bozor so'rabdi. Sotildimi o'zi ertalabdan? Nechta sotildi? 40 ta edi mana. U nechta qoldi? 17 ta qolibdi. 40 ta bor ekan, sotilibdi mana joylari bo'sh. 80 ta? O. 40 ta hali uyda ham bor ekan. 5 million, 5 million 100, 5 Qo'y. million 200 desa zo'rini olaylik. Nechi puldan ekan, assalomu alaykum. Sizga emasmi? Araga kirib qolibdi-da. Xo'sh. Nechi pul bo'ldi tog'a? Bular 3,5 dan deyapti, ukajon, kami bor. 3,5 dan kami bor. Bozor nechi so'rayapti? Bozor 27 dan qilyapti. 27 dan uchalasini qilyapti, ha? Qo'chqormi uchalasi? Qayerda qo'ylar? Dehqonobod. Dehqonobod ko'p ekan, ha, Dehqonobod. Dehqonchilikmi? Ha, dehqonchilik. Olib sotar, tirikchilik emasmi? Nechi pul bo'ldi aka? 7 million bo'libdi. Nechi pul ekan aka? 3,5 dan. Qo'chqormi? Qo'chqor uchalasi. Uchalasi ham. Bozor nima deyapti? Bozor 100 kam 50 mingga yo'q. 100 kam 9. Dehqonchilikmi? Tirikchilikmi? Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Bular nechi puldan aka? Assalomu alaykum. 4 milliondan. Qo'chqor. Bozor nima dedi? 3,5. Qayerda qo'y? G'uzormi? Nechi puldan ekan tog'a? Assalomu alaykum. 3 million 200 dan ha? Qo'chqormi hammasi? Bozor nima dedi? 27 dan bermayapsiz. Mana narx-navo nima arzon, qimmat, kommentariy yozib ketadilar. Bular ham sotiladiganmi? Sotiladiganmi bular? Assalomu alaykum. Nechi puldan aka? 6,5 dan. 6,5 milliondan mana. Bozor qanchadan so'rayapti? Bozor 45 so'rayapti. 45, 4 million 500 dan bozor so'rayapti. Hammasi bir joyga 6,5. Qayerda qo'ylar? Kasb qamashi. Kasbi, Qamashi. Akmal boy. Akmalboy degan ekan. Buchalar sotilganmi? Ha, uni bilmayman kim. Mayli, rahmat. Nechi puldan aka? Assalomu alaykum. 3,5 dan. Qo'chqor emas? Hammasi. Bozor nima dedi aka? 28 dan qildim. Bermadingiz. Nechi puldan berasiz? 3dan bo'lsa beramiz. 3 dan bo'lsa. Dehqonchilikmi yo tirikchilikmi? Tirikchilik. Ya. Nomer berib qo'y. O'zi yo'q, shuda. Shumi? Ha, bo'ldi. Mana o'ldi. Assalomu alaykum. Sizlarmi? Assalomu alaykum. Nechi puldan aka aka? Aka bilan bir joyda 3,5dan so'rayapti aka. Bir joyga 3,5dan so'rayapti. O'zi ilki qo'chqorlar bular shishakka chiqib tish buzyapti aka. Ha, endi tish buzyapti. Soni 62 ta. 60. Yana oladiganlar bo'lsa, uyda 350 tasi bor. O, mana kerak. Qayerda qo'yiladi? G'uzor ekan. G'uzor mana. Oladiganlar bo'lsa, tanjoni sog'. Ha, yeyishi, ichishi. Yeyishiga javob, bir hafta garantiya. Ha. Ko'proq olaman desa, telefon qilsa, доставка qilib beraveraman. Nomerni ayting. 33lik Aha. 452 18 18. 18 18 raqami. G'uzorda qo'ylari, o'rtoqlar. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bu hammasi qo'chqora? Mana gap yo'q. Uyda ham 300 ta bor deyapti. 350 ta. Bo'ldi aka, rahmat. Nechi puldan ekan aka? Assalomu alaykum. 36dan deyapmiz, akajon, qo'chqor qo'zilar. 3 million 600 dan. Bozor nima deyapti? Surxondaryo qo'zilar. Surxondaryo. Qanchadan so'radi bozor? Bozor 32dan so'ra aka, bir joyga qolmadi. 32 dan bir joyga bermayapsiz. Bermayapmiz aka. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik, a? Ko'pmi? Bari toza qo'y. Dumbalarni ham bor. Qo'yga qo'yadigan qo'y. Mana. Telefon nomer qo'yamizmi? Qo'yamiz aka. Ayting. 99lik 718 83 32. Mana. Bog'lanaverasizlar. Mayli aka, charchamang. Nechi puldan ekan, assalomu alaykum? 4 million 800dan aka, mana shu yigitniki. 4 million. Uydagi shu chiqaring. Nomerini deb. Nechi qil deyapti bozor? Bozor 3 million 600 so'rayapti. 3 million 600 dan so'rayapti, a? Berilmayapti. Berilmayapti. Xalq qo'shing deyapti. Sal qo'ysa berib yuborasiz. O'zini ham yaxshilab olgan. Yo'q, a? Dehqonchilikmi yo tirikchilik? Dehqonchilik. Qayerda qo'ylar? Qashqadaryomi? O'zbekiston Lubay viloyati доставка qilib beradi. Nomerini aytib bo'lmasa. 072 96 91. Bo'ldi. 5 ta izi bor aka. 500 ta izi bor. Mana do'stlar, 500 ta bor deyapti. Bemalol aloqaga chiqaverasiz, доставка lari ham bor ekan. Nechi puldan ekan, assalomu alaykum? 4,5. 4,5dan bir joyga. Bozor nima deyapti, og'a? Bozor 4,39. 4,39 so'rayapti. Dehqonchilikmi? Tirikchilikmi? Oh, nima bo'ldi bu? Yana ajib bizni qo'chqorni 20 million sotasizlar. Hozir botib oshib. Nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. Aka, buni 15 14 shunday so'rayapti aka. 15 14 so'ralayotgan qo'chqor. Qo'zimi bu hali? Qo'zi hali. Hali qo'zi. a? Bozor nima deyapti? 8 9 so'ralyapti. Nechi pul jiyan? 8 million. O'tgan bozor ham chiqdingmi? Yo'q, qo'y. O'tgan bozor ham bor edi bu jiyan. Ashkalar taqib. Nechi pul ekan bu aka? Oldingizmi? Nechi pulga? 7 million. 7 million. Yo'q, gap yo'q. 7 ga olibdi. Davom etamiz. Barakalar ham bo'lyapti. Nechi pul bo'ldi, tog'a? Assalomu alaykum. Assalomu. 8 million deyapmiz, 7 million deyapmiz. 8 7 ha? Nima buni zoti, nima zot? Bobotog'ni olib keluvdik aka. Ha, Bobotog'da. Qozoq sori deb beruvdi. Sarim aka? Ko'ryapsizku, shu shunday bo'ldi-da. Bir yil boqdik. Bir yil vaqt. Bozor nima deyapti? Bobotog'dan Faxriddin anadan olib keldik, cho'pondan. Bozor so'radimi? O'zi so'rayapti. Nechi? Olti ham so'rayapti. Sariqda 6 so'rayapti. Sariqda 6. Nechidan berib yuborasiz? Kelishamiz. Kelishiladi. Nomer aytib qo'ying. Endi bugun sotilsa kerak ekan. Sotilgan Bir bittasi. meni ham olgan ekan. Qayerdan sizniki? Meniki O'zbekiston kompaniyasi. Sizki? Qashqadaryo. Qayeridan? Ya, Pazargon, O'zbekiston Hamzabod. Ha, akamizni ham ko'rsatib qo'ydik. 200 sotdi. 5200 sotilibdi. Bular nechi puldan ekan? Assalomu alaykum. Bular 4 milliondan qilyapti. 4 milliondan bozor qilyapti. Nechi pul aytyapsiz o'zi? Ha? Nechi puldan aytyapsiz? 2dan dedik. 4 million 200 dan aytyapsiz. Nomerni qo'ying. 77lik. 77. 368 32 25. Ana. Qayerda qo'ylari bu aka? Bu Qashqadaryoniki. Qayerniki? Arabxonaniki. Koson kasbi? Arabxona deydi. Qarshi shahar. Qarshi shahar, ha? Izi ko'p. Izi Izi beradi. Bir joyda 3,5dan beradi. Ana, izi ko'p ekan. Bemalol nomerlarga bog'lanasizlar, boyagi nomerlarga chiroyli qilib berishadi. Siylab. Davom etamiz. Kattalarni ham ko'rsataylik, qani ish bilan. Qancha ekan aka? 51dan bo'ladi. 51 dan? Hammasimi? Bir joyga so'rashadi. Ha, bir joyga. 5 million 100 dan. Qancha go'sht qiladi? Go'shtimi? 50dan tepami? Ikkalasi katta ekan, ha? Bu ham katta ekan. Nima zoti bu? Zoti nima bularni aka? Zoti. Zot shu o'zimizni naqada O'zimizni joydar, ha? Qozoq. Qozoq. Bozor nechi so'rayapti? 51 so'rayapti. Ha, 51 bozor so'rayapti. O'zi nechi pul aytyapsiz? 55. 55. Qayerda qo'yiladi? Kasbi. Kasbiniki. Izi ko'pmi yo kammi? Nomer berib qo'ying. Nomer 88lik. 677 92 82. Bo'ldi. Rahmat, charchamang. Davom etamiz, hurmatli obunachilar, layklarni hozirdanoq bosib qo'yaverasizlar. Nechi pul ekan aka? Oldingizmi? Sotilyaptimi? Nechi pul narxi? 8 million. Bozor nima dedi? 62 berilmayapti. Nechi yosh? 4 yosh. Dehqonchilikmi? Qayerda qo'yi? Bosqit. Nechi pul ekan? 10 million so'm. 10 million so'mdan, ha? Bozor nechidan so'radi? Bozor 7,5 8dan so'rayapti. Nechi puldan berib yuborasiz? 8dan oshsa sotamiz. 8 dan bir joyga. Qayerda qo'yi? Bo'lasaparda. Gabi qoyil. Izi ko'pmi yo shumi? Izi ko'p. Nomer berib qo'ying. 94lik. 94lik 096 096 16 16 71. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanaverasizlar. Biz davom etamiz. Qancha bo'ldi aka bu? So'ragan endi 5,5 6 shunday bo'ladi. O'zi nechi pul aytib turibsiz? 7 aytilyapti, 5,5, 4,5 bozor so'rayapti. Qayerda qo'ylari? Kasbi. Semizgina ekan. Dehqonchilikmi? Izi ko'pmi yo? Nomer qo'ymaymizmi? Bo'ldi. Nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 15 million. Nechi yosh bu? Hali qo'zi. Bozor nima dedi? 12, 12,5 so'ralayotgan ekan. Nomeringizni berib qo'ying. 94 002 78 23 raqami qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Izi ko'paygan. Birinchi bir ekan aka. 6 million. Bozor nechi so'ra? Bozor 5 qildi aka, 5. 5 bermadingiz a? Nechi yosh? 1,5 yosh aka. 1,5 yosh. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Nechta bor uyda? Juda ko'p aka, 20 ta 30 ta. 20-30 ta. Chorva seti. Qayerda? Qayerga borib tomosha qilish kerak? YouTube. Saroylar qarshisida borish kerakmi? Ha, Qayerda? Toshkentda. Toshkent qaysi taraf? Nomeringizni berib qo'ying. 91 Aha. 960 02 27. Do'stlar, aloqaga chiqasizlar, izi ko'p ekan. Bu nechi pul aka? Egasi nima unga? Mana egalarini o'zlari. 5dan deyapmiz. 5 milliondan 45dan so'radi. 45 dan so'radi. Nechi yosh? O'zi. Qo'zi, ha? Bunisini 4 so'radi. Buni 4 so'rabdi. Bozor qanday aka o'zi narx-navo? Arzon go'sht 90 ming tushyapti. 90 ming tushyapti, ha? Bozor tashlagan. 90 ming tushyapti. Qo'y go'shtmi, mol go'shtmi? Yo, qo'y go'shti, ha? Do'stlar. Biz davom etamiz. Nechi pul aka? Nechi pul aka? Assalomu alaykum. 10 millionni bermadim oraliqqa. 10 milliondan urug'likka bermadingiz. O'zi nechi pul aytyapti? 15 dan. 15 dan. Nechidan berib yuborasiz? 12, 12dan oshirib beramiz. 12 dan oshirib berasiz. Dehqonchilikmi? Qayerda qo'ya? Dodiqniki. Chiroqchi. Izi ko'pmi? Izi bormi? Nomeringizni berib qo'ysin. Ayting, nomer ayting. 99lik Aha. 672 16 25. Mana do'stlar, telefon qilaverasizlar. Davom etamiz biz. Davom etamiz, hurmatli obunachilar. Nechi pul bo'ldi? Mana 6 million 200 qilyapmiz, bermayapti. Dehqon olib ekan. 6 million 200 dehqon ot degan berdi. Nechi bo'lsa bular ayting bu. Uni 7 qilsa beramiz. 7 bo'lsa 62 yo'qmi? siz olaman deyapsiz, a? 62 bo'lsa ber deyapman, bermayapti. Bering. Nechilar? 7 ga yaqin qilsa beramiz. 7 ga Nechi kelajagi bor deyapsiz o'zingizga buni. Kelarda endi nasib qilsa. Qancha keladi? Nasib qilsa boqsangiz 70 kilo qilib qolar-da. Hozir qancha chiqadi? Hozir 65 kilo bilaman. 65. Narx-navo qanday ekan aka o'zi? Narx-navo bozor. Tashaganmi yo ko'tarilgan? Tashaganmi, ko'tarilganmi? Endi bundan buyoq ko'tariladi. Ha, saylagan. Aytdim Qo'yalardi. Tashadi deyapti-yu, go'sht narxi tushibdi deyapti. Nechta bor bundan? Bundan ko'p aka o'zi. Nomer berib qo'ying. Siz tovdanmi? Bizmi? Sarg'omishdan. Yo, 97 lik. Aha. 089 02 95 aka. Bu yer Bek polvon. Bekki polvon. Ha, charchamaydi. Nechi pul bo'ldi aka? 7 milliondan kami bor. Shak. Bozor nechi so'rayapti? Ikkovini 12. Bermayapsiz, a? Berma, oshsa sotamiz. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Qayerda qo'ylar? Zo'rdiki. G'uzor. Mana o'zimizda G'uzordan o'rtoqlar. Izi ko'pmi yo shumi? Bor aka, siz ko'p. Nomeringizni berib qo'ying. 99 716 31 60. Bo'ldi. Charchamang, bozoringiz bo'lsin. Kerak bo'lsa, kelishim. Mana nasllik qo'chqorlar bo'lsa, o'sha akaga nomeriga bog'lanasizlar. Rais, bu yoqqa qara. Nechi pul? 7 million deyapti. 7 million. Bozor nechi so'rayapti? Bozor 61 so'rayapti. 61 bermayapsiz. Yo'q. Nechiga berasiz? Ular endi 63, 64 qilsa beramiz. Nechi yosh bu? Qancha qo'chqor? Panja. Qayerda qo'yadi? Qayerdiki? Qamashi tuman. Qamashi. Qancha yuki bor buni? Nechi kilo chiqadi? 70. Izi ko'pmi? Izi bormi? O'zi bitta. O'zi bitta. Ha, bo'ldi. Hop, ular so'raylik qani. Chorva seyt, assalomu alaykum. Nechi puldan ekan, tog'a? 12dan deyapmiz. 12 dan Nasllik. nasllikka. Bozor nechi? 2 yashar bo'ladi. 2 yashar, ha? Bozor nima deyapti? Har xil 8 ham, 9 ham so'rayapti. Berilmayapti, ha? Bittani 10 million so'rayapti. Bu kattasi 10 million. Bular 8 mi? Nechilardan ketib qoladi? Berasiz, mo'ljalingiz. Kelishsak beraveramiz. Kelsa, qayerda qo'ylar? G'uzorniki. G'uzor qayerda? Biz ham G'uzordan. Qayerdan? Lenindan. Xudodan. Ha. Mana urug'likka so'raganlar. Shu nomeringizni berib qo'ying. 91lik 221 97 08. Do'stlar, aloqaga chiqasizlar. Yana bittasi bor. 99lik. 923 97 08. Mana o'rtoqlar, bog'lanaverasizlar urug'likka so'raganlar uchun. Biz videomizni shu joyida yakunlash yasaymiz, chunki hali boshqa videolarni ham qilish kerak. Bu video qilaman desa ko'p ekan mol. Bemalol 31 soatlik video qilsa ham mol yetarli. Keyingi videolarda ko'rishguncha like bosamiz, fikrlarni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Keyingi videolarda qaysi bozorlarni narx-navosini chiqarishimizni xohlaysizlar, albatta yozib ketasizlar.